Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan hakim ukalar YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlariga hurmatli obunachilar. Bugun hafta kuniga shanba, 4 may 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textil oldidamiz akalar. Bugungi video syomkamizda akalar Qirg'iziston Bishkekdan kelganmilar? Ha, Bishkekdan. Qirg'iziston Bishkekdan akalar 20 bosh qo'chqorlarimiz kelibdi. Ashinada sizlar chiroyli qilib syomka qilib, narxlari, dastavkalari hamma ma'lumotlarni videoni tushirib berishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, o'ng tarafda qizil pastda tuymasi bor, shuni bir marta bosib bizga obuna bo'lsangizlar, shunda biz har bor ekan, biz kirgiz bor ekan, videolarni birinchi sonda ko'rishingizga sizlar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, sizlar ko'p kutmagan holda video syomkalarimizni boshladik. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Akalar, fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bir dona like, yoqmasa dislayk bosib, akalar, o'z fikrlaringiz albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar. Akalar, biz bugun eskidan chiqarib borardi, anchadan beri chiqarganimiz o'sha Sardor aka zamonlardamiz. Sardor aka charchamadingizmi? Selbek qalay? Charchamadim. Yangi partiyalar qachon tushdi aka bular? Ular 1-2 kun bo'ldi deganiga. 1-2 kun bo'lib qoldilar bularga yani. Yedishdilar, sinadisini biladimi? Go'sht yo'nalishiga boqadigan yonlari ketdi. Urug'boblari ham bor ekan o'sha shuru sariqlari. Keyin akalar hali ko'pchilik akalar go'shtga boqaman, hali dumbas yog'i kamroq bo'lsin deganlar akalar. Dumbalari o'ta undaqa katta emas. Bizcha dumbasi o'xshamagan ekan-ku, lekin sifati zo'r. Rangi toza ekan. Rangi toza ekan. Rangi kallalar ekan. O'ta tanan ekan. Go'shtda akalar bir 4 so'm deydi, o'shunaqa variantlari bilan kelsa, unaqa dumbasi katta emas akalar. Hozir to'shlari baqiyapti. Sonra 20 bosh ekan. Nima bularni shiyorganlari ham bormi ichida yo yorgan? Bittan do'stam bor. Mana kattasi ham bor, yana ichida bitta mana. Velikani. Yo qo'chqorni qaranglar. Yoyanmi mana shu? Qo'zi bu. Qo'zimi shu? Ha, qo'zi yagina. Ha, ularni mana boshidan ma'lum deydi mana. Tushunali ko'rgani. Jonavar. Mana shu ham olib kelgan mana shu bo'g'ida germanoslardan aka. Mana buni ham ko'rsat. Ostolga olib chiqing, mana bitta yondiring. Qo'rqmang, bu sifatda. Bitta bitta lag bosib qo'yinglar, havas qilganlar bo'lsa. Arzon qilib beraman. Narxini ham yo'lda qilib berasizmi? Ha. Narxlarni ham yo'lda qilib beringlar ekan. So'rayman. Dastavkalari qatgacha. Endi baribir so'raymiz-da. Men so'ramasam ham dehqonlar so'rayapti, telefon qilib obunachilarim so'raydi. Dastavkalarini qo'shingizga qilib beraman. 20 tadan olganga, bitta ikkita oladiganlargacha. Body boy. Body boylar. Lekin dastavka bor, kelishilgan holatda demoqchisiz, to'g'rimi? Ha. Kiloga ham qo'yib beraman. Kiloga ham qo'yib beraman. Bu kimsa kelar ular, ha? O bitta baqa haydaylikchi bo'lsa, yurishlarni ko'rsataylik. Soni battar 10 dan 20 ta. 20 ta. Soni 10 dan 20 dona ekan akalar. Bu masa bu eng qizig'i Sardor aka narxida. Narxini 10 kunga 3 million so'mdan qilib beraman, bildi. 10 kunga 3 milliondan berasiz. Hammasini bir joyga olganingiz. Ha. Ya qarang, mana shuda bir 3-4 ta kishiroqlari ham bor ekan-da endi. Shu videoda aytib o'tkazishimiz kerak. Ha, qarab turing. 6 ta chiqarib beraman kichkinasini. 6 ta kichkinasini chiqarib beraman. 4 ta yo, mana 6 ta qilib beraman. 2 million 650 mingdan chiqarib beraman. 2 million 650 mingdan mana shu ichida chiqarib berasiz 6 ta. 6 ta chiqarib beraman. 6 tasini akalar 2 million 650 ming so'mdan ham chiqarib berilar ekan mana shu qo'ylar ichidan. 10 ta odam yutadi. Xo'p, o'sha 6 tani chiqarib yuborsak, qolgan 14 tasini nech bilan qilib berasiz? 14 ta zo'r uni mana shu ichida. Ag'ani kelishamiz-da. Kelishamiz. Optimga bitta bo'ladigan qilib narxini ayting. Qayeri bor 3 million so'mdan o'tib beraman gapi. 3 milliondan kelishadigan joyi bor. O'tib beraman gapi. Telefon qilib ko'rsin. Telefon qilsalar kerak. Mana shu qo'yamiz o'zi. O'tib berinlar ekan. 4 million atrofi deb qo'ymasin. 70 kilo oshib keladimi shu? Ha, oshib keladi. Etini ham shunday. Ekana karbon usulini qaraydan o'qaydi. Quloqlari ham butun qurbonlikqa ham yaraveradi. 70 kilo oshib kelib qoladi mana shu? Ha, oshib u. 70 kilo ham oshib. Ha, mo'yan. Hop, qora. Azmi o'zini ismi qilib berasiz? Toptan sariq. Sariq o'zini olgan odamga 37 ga beraman. Sara dozini 37 yerdi. Mana hammasini kelishaylik, mana qarang. Dangal gapiringman. Gapiringman, dangal. 50 mingdan o'tib berdim. 2 million 950dan bitta olgan odamga shunday sotdim mana. 50 ming, 50 ming qilmang. 29 dan 50 gina ham oling. 32 dan deganim yo'q, 50 ham oling. Yo'q, bilib turibman, narxini arzon aytasiz, shuning uchun dastavkani Toshkentgacha deb olyapsiz-da. Buning ichida 3-4 ta vaqti chiroylilari bor. Ya'ni to'g'ri, nimalar bor. 29 dan e'lon qilaylik, telefon qilsin obunachilar, hammasini bitta joyga. Hammasi optim ketyapti-yu, donaga 10 ta, 5 ta oladiganlar kelishilgan holatda mayli. Gaplashaverasiz narxini. 29 dan e'lon qilaylik, hammasini bitta joyga.
Bor bor aka. Dastavchasini qilib olganlar, bor bor aka. Yo, dastavchasini qilib berasiz. Dastavchasini qilib berasiz. Yo, narxi arzon bo'lsin de, endi o'zi sizni o'zi taniyotgan obunachilarimiz bo'lsa, kinasi bor qolar bo'ldi. Taniyotgan obunachilarimiz bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar, oldin chiqarib turardik, hozir anchadan beri chiqarganimiz yo'q. Mana endi ishni boshlayaptilar akalar, telefon qilib o'rargansizlar. Yengil narxi xudo xolos. Mana narxini haqiqatda hurmatli obunachilar tavsiya qilamiz akalar sizlarga. 2 million 900 so'mdan quloqlar ham lekin narxi mani hisobimda akalar narx yo'lida bo'ldi. Kilolari masalan hozir sredni 60 kilo plus minus sura, to'g'rimi? Agar sotib oladigan odam bo'lsa 48 mingni shuni qo'yamiz. Masalan, sarig'i 50 ming bo'lsa, mana o'tkazib olamiz. Ashyo o'ktim olgan odamga 48 mingni shuni qo'yib beraveraman. Kelishadi? 48 dan qo'yib yuboraverasiz taroziga. 48 ming. 48 mingdan taroziga ham qo'yib yuboraveranglar. Lekin akalar bunaqalarni to'g'risi 50 mingdan ham qo'yib berishmayapti akalar. 50 ta 60 ta qo'yib misol chiqarayotgan bo'lsa, ichida 5-10 ta shunaqasi bo'lsa, 48 dan 50 dan deyishyapti, lekin unaqalar olinsa oshiq deyishyapti mana akalar. Barisi shunaqa sariq qo'ylar 48 ming so'mdan taroziga qo'yib yuboraveranglar. Al ekranda nomer telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu tekstilining oldida turibdi. Men buni mana shu qo'ylarimiz egasi bo'lishlari mumkin. Lagasalarni Telegramdan lagasa deb yozsalaring. Tashab yashadi. Agar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videomizda görüşürüz deb qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar.